Andijon Samarqand Andijon avia qatnovi 1 soatlik yo'nalish vodiy va ro'yi zamin sayqalini birlashtiradi. Dastlabki qatnov muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Shuningdek, endilikda Andijon Xiva yo'nalishida yangi poyezd qatnovi ham yo'lga qo'yildi. Andijondan Samarqand viloyatiga qadar taxminan 700 kilometrlik masofa va aynan mana shuncha yo'lni bosib o'tish uchun esa 10 soatlab vaqt kerak bo'ladi. E'tiborli tomoni, endi Andijondan Samarqandgacha yo'lovchilar 1 soatda yetib boradilar. Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi Andijon xalqaro aeroportida Andijon Samarqand Andijon yo'nalishida parvoz amalga oshirilmoqda. Andijon Samarqand yo'nalishida yangi aviaqatnovni yo'lga qo'ydik. Bugun birinchi reys amalga oshirildi. Haftaning dushanba va seshanba kunlari soat mahalliy vaqt bilan 11:20 da Andijon Samarqand yo'nalishida amalga oshiriladi. 13:30 da Samarqand Andijon yo'nalishida bajariladi bu reyslar. Chipta narxlari ham hamyonbop 210 mingdan 250 minggacha. Biz buradan juda xursandmiz. Mana bizga o'xshagan katta yoshdagi odamlar mana 4 soatda taxta yurgandan ko'ra 1 soatda bemalol dam olib samolyotda parvoz qilar, bilmatda qulay bo'ladi. Samarqandga uchib ketyapmiz. Oldin Toshkent, Toshkentdan mashinaga o'tirib, keyin undan keyin Samarqandga boradi. Hozir qulayligi mana hozir Andijondan o'tiryapmiz, Samarqandga bemalol xudo xohlasa nasib bo'lsa yetib boramiz. Samarqandda juda ko'radigan joylar juda ko'p. Men oshnalarim bilan, ukalarim bilan aylangani ketyapmiz. Andijon temir yo'li vokzalidan ham yaxshi yangilik. Bugundan boshlab Andijon Xiva yo'nalishida yangi poyezd qatnovi yo'lga qo'yildi. Ma'lumot o'rnida ushbu poyezd haftaning har chorshanbasi Andijondan va payshanba kunida esa Xivadan harakatni amalga oshiradi. Davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan Farg'ona vodiysini mamlakatimizning boshqa viloyatlarini temir yo'l transporti bilan uzviy bog'lash hamda ichki turizmni yanada rivojlantirish uchun qo'shimcha 651 hamda 652 sonli Andijon Xiva Andijon yo'lovchi poyezdi qatnovi yo'lga qo'yildi. Shuningdek, haftaning har payshanba kuni harakatlanadigan Andijon Buxoro yo'lovchi poyezdining harakat jadvali Urganch bekatigacha uzaytirildi. Quvonarlisi bugungi kunda Andijon temir yo'l vokzalidan mamlakatimizning barcha viloyatlariga to'g'ridan-to'g'ri yo'nalishlar yo'lga qo'yilgan. Vagonda yaratilgan sharoitlar esa yo'lovchilar uchun yo'l uzog'ini bildirmaydi. Temir yo'l qatnovi yo'lga qo'yilibdi. Ushbu temir yo'l qatnovidan foydalanish maqsadida vokzal orqali biletlarni olib, ushbu Xorazm viloyatining Xiva shahriga ketyapman. Albatta, taksida Xivagacha bo'lgan masofani 500 ming so'mdan ortiq bo'lgan mablag' hisobiga bosib o'tiladi. Temir yo'llarda esa bu ko'rsatkichda 200 ming so'mni tashkil etib, shu bilan birgalikda oilaviy tashrif buyuradigan bo'lsak, yosh bolalarga 50% gacha chegirmalari mavjud hisoblanadi. Bu biz aholi vakillari uchun juda qulay transport hisoblanadi. Endi haftada 3 marotaba Andijon Xiva yo'nalishidagi yo'lovchi poyezdlari aholi xizmatida bo'ladi.